كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، الله تعالى حمد سنة والأربولسن Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga va u kishining oila a'zolariga salovat va salomlar bo'lsin. Bizning duolar kanalimizga xush kelibsiz. Qur'on va sunnatdagi 100 ta duo deb nomlangan kitobimizdan navbatdagi o'rganadigan duoyimizni siz azizlarimizga taqdim etishni boshlaymiz. Bugun inshaalloh Alloh taolodan dunyo va oxirat saodatini so'rash duolarini o'rganamiz. Quyida o'rganadigan duoyimizni Imom Muslim sahih sanad bilan rivoyat qilgandir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allohumma aslih li dinillazi huwa ismatu amri va aslih li dunyayallati fiha ma'ashi وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. دعاني معناسة اللهم برلغمنين نجيز بولغن دينمنا إصلاح قلغن tirikchiligim bo'lgan dunyoyimni isloh qilgin. Qaytar joyim bo'lgan oxiratimni isloh qilgin. Hayotni men uchun barcha yaxshiliklarning ziyoda bo'lishiga sabab qilgin. O'limni esa men uchun barcha yomonliklardan xalos qiluvchi rohat qilgin. Amin. Azizlar, biz sizlarni Telegramda ochilgan yangi kanalimizga taklif qilib qolamiz. Siz bu kanalimizda Qur'on va sunnatdagi duolarni yozma ravishda yodlab borasiz inshaalloh. Telegram kanalimiz silkasi ekranda va opisaniyada yozilgandir.